O'zim yolg'iz emasman, ko'kdan tushgan sanam bor. Mehri daryodek toshqin, jonajonim, mehribonim, onam bor. Alo. Alo, labay. Assalomu alaykum. Labay. Dilbarxon opajonim, sog'misiz, salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz ham a'lomi? Rahmat, yaxshi, zo'r. Salomat bo'ling hamisha. Biz sizni erta tongdan bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo, aslo, xursand qildingiz. Boringizga shukronalar. Avvalambor, mana shunday muborak kunlar, qutlug' ayyomlar, 8-mart bayramingiz, bahor bayramingiz sizga muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Hamisha bahor gullari kabi ochilib, baxtdan quvonib yuring, hamisha sevib, sevilib yashang. Biz Telegram ijtimoiy tarmoqlarida o'z faoliyatini olib borayotgan "Yaqin insonimga izhorim tabriklar" loyihasidan sizni bezovta qilyapmiz. Loyiha boshlovchisi Feruza Bonu bilan jonli muloqotdasiz. Rahmat, charchamanglar, ishlaringizni omadini bersin. Judayam xursand qildingizlar. Rahmat, opajonim. Sizni tabriklab qo'yish maqsadida bizga bog'langan yaqin insonlaringiz borlar. Ular o'zlarining ajoyib tabriknomalarini, dildan chiqqan haqiqiy dil so'zlarini siz uchun qoldirganlar. Nima deb o'ylaysiz, sizni shu qadar sevib, ardoqlab yurguvchi bu yaqinlaringiz kimlar bo'lishi mumkin? Farzandlarim, kelinim bo'lishi mumkindirda, yaqinlarim. Albatta, farzandlaringiz, yaqinlaringiz, jigarlaringiz. Aynan qaysi birlari biz bilan bog'langan deb o'ylaysiz? Yo qizim, yo kelinim bo'lsa kerakda. Nima, bilmadim yoki endi. "U inson mening gulim, rayhonim. U inson sababli men bu go'zal hayotdaman", deya ta'kidlab o'tdilar. Kim bo'lishlari mumkin? Bilmadim endi, kelinimmi, yo qizimmi? Jiyanlarimmi birortasi? Go'zal hayot bergansiz. Kim uchun? Farzandlarim uchun-da. Albatta, opajonim. Mehr muhabbatingiz, qalbingiz hech ham adashmadi. Sizni ortiqcha qiynamaymiz. Mana shunday go'zal tabriklar sohibasi aynan biz bilan bog'langan mehriboningiz, sizning ko'zingizni oq qorasi, qizalog'ingiz Dilnuraxon biz bilan bog'langan edilar va albatta farzandlaringiz ham u kishiga hamrohlik qilgan holda ajoyib tabriknomalar yo'llab qoldirganlar. Ijozat berasizmi, go'zal qizingizni go'zal tabriknomalarini qabul qilib olasizmi? Albatta, jonim bilan. Jonim qizim. Rahmat. Rahmat sizga ham hurmatingiz, ajratgan qimmatli vaqtingiz uchun. Assalomu alaykum, gulim, rayhonim, eng yaxshi insonim, jannat iforli hilolim, moxlardan da moxlar oyim, mening jannatim, farishtam, onajonim. Men sizni ushbu go'zal kun, qutlug' ayyom, 8-mart bahor bayramingiz bilan tabriklayman. Gullarimning sarasi onam, atirgulim, jannatiy farishta bo'lgan betakrorim onam, ushbu go'zal kunlar sizga qutlug' bo'lsin. Mening quvonchim, borlig'im, dunyo turguncha turing, malikam, hamisha baxtimizga salomat bo'ling. Sizning borligingiz o'zi baxtdir, onajon. Har kuni bir bora ko'rsam bas, sog'ligingiz o'zi davlatdir. Malikam, dojonim bo'lib turing. Siz mening qirolichamsiz, yuragimning, qalbimning qo'risiz, ko'z tumorimsiz. Madina chorlasin sizni, onajon, Baytulloh chorlasin sizni, hoji onalik maqomi sizga nasib qilsin. To'ylar qilay, o'zingiz bosh bo'ling, onajon. Gul kabi ochilib, nur kabi porlab turing. Siz kelgan to'ylar fayzli, siz kelgan davralarim hashamatli. Onajonim, mehribonim, siz borsizki, hayotim o'zgacha, siz borsizki, bu hayotning har bir oni boshqacha. Siz mening urayotgan yuragim, olayotgan nafasim, ko'rar ko'zlarimsiz. Sizga yaxshi ko'rishligimni ko'p aytolmayman, bugun ming bora, yuz bora aytaman. Onajon, men sizni qalbimning qo'ri bilan, jonim bilan, jahonim bilan yaxshi ko'raman. Joy namoz ustida duolar qilib, mehrini poyiga to'shagan onam, g'am cheksam oh urib, bag'rini tilib, farzandin dardida yashagan onam, qoshimda parvonam, bedor jonsarak ona, mehringiz, sevgingiz bo'lak. Ozorga to'ldirib ma'yus ko'nglingiz, nega koyimaysiz erka qizingiz? Sizsiz bahorlarim ko'rinar kuzdek, sizla kunduzlarim nurli charog'on. Hech kim silamaydi boshimni sizdek. Onajon, mehringiz, sevgingiz bo'lak, deya mana shunday ajoyib tabriknomalarni qizalog'ingiz Dilnuraxon, kuyovingiz Nizrobjon, nabirajonlaringiz, kelin qizingiz Surayyoxon va tog'dek polvon o'g'lingiz Zuhriddinjon nomlaridan qabul aylaysiz, opajon. Rahmat, rahmat. Hecham charchamanglar, man ham yaxshi ko'raman. Erka qizim, bittagina bir donam, yagonam. Farzandlari boshiga sog' salomat bo'lsin. Manga ko'rsatayotgan hurmatini farzandlardan Allohim qaytarsin, ilohim. Juda yaxshi ko'raman farzandlarimni, kelinimni, o'g'limni, kuyovimni o'g'lim deb qabul qilganman. Doim baxtimga sog' salomat bo'lishsin. Siz ham charchamang. Katta rahmat. Erta tongdan juda xursand qildingiz. Xursandchiligimni cheki yo'q. Alloh sizlarga kuch quvvat bersin, ilohim. Rahmat, opajonim, siz ham ularning baxtiga hamisha sog'u salomat bo'ling. Nima deb o'ylaysiz, Dilnuraxon qizingiz ko'proq sizga o'xshaydilarmi, dadajonlargami yoki sizni onajoningizgami? Qizim ko'rinish jihatdan dadasiga o'xshaydi. Mashalloh. Xarakter jihatdan menga o'xshaydi. Zuqqonligi onajonimga o'xshaydi. Mashalloh, mashalloh, qanday go'zal, aqlli qizingiz bor ekanlar. Onajon, mehr oqibatingizga ko'zlar tegmasin. Siz farzandlaringizdan rozimisiz, onajon? Albatta, albatta roziman. Ana o'g'lim ham Toshkentga edi. Bugun shu bayram uchun tabriklash uchun Buxoroga kelib, o'zi ana uyda tabriklash uchun kelgan. Qizimdan, o'g'lim, kelinlarimdan juda roziman. Allohga shukronalar bo'lsin. Har bir onaga mana shunday baxt, farzandlarini e'zozida, nabiralar e'zozida bo'lib yurishlik nasib qilsin, ilohim. Man juda hayotimdan roziman. Farzandlarimdan, umr yo'ldoshimdan, hammasidan roziman. Allohga shukur. Mashalloh, shunday mehribonlaringiz bor ekan, baxtingizga hamisha salomat bo'lishsin. Siz ham ularning baxtiga doimo salomat bo'ling, opajonim. Mana shunday quvonchli kunlaringiz ko'p bo'lsin. Yaqinlar ardog'ida, farzandlar e'zozida yaxshi kayfiyatda o'tkazib oling. Salomat bo'ling. Rahmat, charchamanglar, qizim. Sizlarga ham bayram muborak bo'lsin. Bunaqa bayramlarni ko'pini ko'ringlar, hech ham charchamanglar insonlarni xursand qilishda. Go'zal duolaringiz uchun sizga ham tashakkur. Salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Onam so'zi chiroyli, onam o'zi chiroyli, mehribonim onamning qoshi ko'zi chiroyli. Onam so'zi chiroyli, onam o'zi chiroyli, mehribonim onamning qoshi ko'zi chiroyli, ey qoshi ko'zi chiroyli. Onam so'zi chiroyli, onam o'zi chiroyli, mehribonim onamning qoshi ko'zi chiroyli. Onam so'zi chiroyli, onam o'zi chiroyli, mehribonim onamning qoshi ko'zi chiroyli. Onajonim onama, qoshimda parvonama, duo qilib tinmagan mehribonim onama. Baxtimga bo'ling omon, kasal bo'lmang hech qachon, sizni sevaman yomon, onajonim onama. Onam so'zi chiroyli, onam o'zi chiroyli, mehribonim onamning qoshi ko'zi chiroyli. Onam so'zi chiroyli, onam o'zi chiroyli, mehribonim onamning qoshi ko'zi chiroyli. Yuzlaridan o'paman, unga gullar tutaman, ko'rmasam 5 daqiqa o'zimni unutaman. Ko'zim quvonchim onam, boshimda tojim onam, ro'mollari yarashgan o'zimning hoji onam. Onam so'zi chiroyli, onam o'zi chiroyli, mehribonim onamning qoshi ko'zi chiroyli.